Rasulullohni taniysizmi? U zotning sifatlarini o'rganmoqchimisiz? Unda Rasulullohning shakl-u shamoillari, Qur'onning go'zal xulqlari, ibratli hayot yo'llarini Shamoili Muhammadiya turkum darslarimiz orqali kuzatib boring. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasulillahi Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Biz buyuk vatandoshimiz muhaddis Imom Termiziy rahmatullohni Shamoil Muhammadiy kitobini dars qilib o'qib kelayotgan edik. Bugungi darsimiz 41-chi bob va 41-chi dars inshaalloh. Va bisnad muttasil minni ila imamina Abu Isa Muhammad ibn Isa Termiziy rahmatullohi taala المتوفى 279 يقول في كتاب الشمائل المحمدية والخصائص المصطفية باب في صلاة الضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم ده ضحى نمازلار تورسكي جن باب ضحى نماز شريعتمز سنة عمللردن خصاب لنا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم بنية جدا قطة اهتمام برگنلر و بعض صحابيلرگا أبو هريرة رضي الله عنه منش نمازنا دائم قدرمي اقبيرشلكنه shu vasiyat qilganlar. Duha namozi choshgoh namozi deyiladi bizning tilimizda. Choshgoh, ya'ni quyosh kunda 4dan 1gacha ko'tarilishlik vaqtigacha duha deyiladi. Ya'ni kunduzni 4dan 1 miqdori bu demak 10 9.5 10 atrofidagi 10-11 atrofidagi vaqtga to'g'ri kelishi mumkin. Asl shariatda duha namozi quyosh chiqib ko'tarilib bir nayza miqdorida ko'tarilgandan to peshin vaqtini zavol vaqtiga yaqin qolgunigacha. Ya'ni peshin vaqtidan oldin namoz o'qishlik tikka kelishlikda namoz harom bo'lish vaqtigacha, makruh bo'lgan vaqtgacha namoz o'qishlik mumkin shu duho namozini quyosh chiqqanidan boshlab. Eng afzal vaqti, demak, o'sha kunduzda 4dan 1 ning vaqtigacha, ya'ni o'qishlik afzal bo'ladi, duho namozi eng afzal vaqti. Va bihi qala haddasana Muhammad ibn Ghaylan qala haddasana Abu Dawud at-Tayalisi qala haddasana Shu'batu an Yazid ash-Rashki qala sami'tu Mu'azata qalat qultu li Aisha radhiyallahu anha akana nabiy sallallohu alayhi wasallam yusalli duha qalat na'am arba rakatin va yazid ma sha'a Allohu azza va jalla. Bu rivoyatda demak Yazid Rishki degan zot, demak bu hadis Yazid ibn Rishkdan rivoyat qilinadi. U kishi aytadiki, men Muazata rahmatullohni shunday deyotganlarini eshitdim. Muazata aytadiki, men Oyisha rasululloh anhadan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duho namozi o'qirmidilar deb so'radim. Shunda Oyisha namoz aytdilar, ha, o'qirdilar. 4 rakat namoz o'qirdilar va bunga xohlaganicha, Alloh xohlaganicha yana ziyoda qilaverardilar. Ya'ni undan ortiq 6 rakat, 8 rakat, 12 rakat xohlaganicha ziyoda qilardilar. Ya'ni ko'pincha odatlari 4 rakat o'qirdilar deb javob berdilar. Bu yerda ha deb qo'ysalar bo'lardi, yana ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni duho namozini odatda o'qib yuradigan sanog'ini aytdilar, ya'ni 4 rakat o'qib yurardilar. 2 rakat o'qish ham mumkin duho namozini. 2 rakat undan ortiq 4, 6, 8 rakatgacha o'qish mumkin. Undan ortiq ham xohlagancha ziyoda qilishi mumkin. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odatlari ko'pincha 4 rakat namoz o'qirdilar. Bi qala haddasana Muhammad ibn Musanna qala haddasana Hakim ibn Muawiyata az-Ziyadiy qala haddasana Ziyad ibn Ubaydillah ibn Rabi' az-Ziyadiy عن حميد الطويل عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الضحى 6 ركعات. Bu hadis Anas Malik radhiyallahu anhu'dan rivoyat qilinadi. U kishi aytayaptiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 6 rakat namoz o'qirdilar. Undan yuqorida Oysha onamiz 4 rakat o'qirdilar dedik. Demak, 4 rakat o'qish ham mumkin, 6 rakat ham mumkin, 8 rakat ham mumkin. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam har xil o'qigan, lekin odatda ko'pincha 4 rakat namoz o'qirdilar. وقال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال أنبأنا شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال ما أخبرنا أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى إلا أم هانئ رضي الله تعالى عنها إنها حدثت
anna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dakhala beytaha yevme fethi Mekke'te faqtasala fasabbaha 8 rak'atin ve ma ra'aytuhu salla salaten qattu akhaffa minha gayra annahu kana yutimmu ruku'a ve sucuda. Bu hadis Abdurrahman bin Ebu Leyla'dan rivayet kılınadı. O kişi dedi ki, biror bir kişi menga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zuhur namazını okuyanlığını haber vermegen. İlla Ummihani razıallahu anh'a menga Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zuhur namazını okuyanlığını haber vergen dediler. Şimdi bu kişi biror bir kişi menga haber vermedi deyişliği bilen, yani sahabilerden biror tasi menga aytmadı. İşitmegen bo'lishi mümkün. Lekin bu duha namazı okuşluk mutavatır derecesindeki namaz. Köplab sahabilerden bu hadis rivayet kılıngan ve her hıl suretlerde rivayet kılıngan. Lekin bu kişi şuna başka sahabilerin işitmegenliği bo'lishi mümkün. Fakat Ummihani o kişiye haber vergen. Şuan şey dedi ki Ummihani razıallahu anh'a haber verdi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethi günü beni üyümge kirip geldiler. Mekke fethi günü şu fethi'den ketin Ummihani razıallahu anh'ın üyüge kirip geldiler. Ve Mekke fethi günü bugün bazı bir taşmışlar ve yerde bazı kıyınçiliklerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şey, neticesi de kilip bu üyüge kirdi de yuğundular. Yuğungenlerden ketin sabbaha 8 rak'atin. Yani şu yerde 8 rekat namaz okudular. Ummihani razıallahu anh'ın etedi ki men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bundan göre yengilrak namaz okuyanı görmegen ben. Daim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uzun uzun namaz okurdular. Ama bir yerde şekilde köp işler bariydi. Hali Mekke fethi, yangi fethi bugün, yani kılınışı gerek bugün anca işler bariydi. Çünkü tasvişlerden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şey, Mekke fethi günü bugün bazı kıyınçilikler ve hakkazı şunlardan kip durup, yuvunup, yani 8 rakat duha namazını okudular da, yine başka bir işlerge şaşıp durgenliği sebebiden mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yengil namaz okudular, yani 8 rakat namaz okudular. Lekin Ummihani razıallahu anh dedi ki, gayri ennehu kâni yutim ruku ve sucu. Lekin o kişi secde ve kuran joy joyga koyardı. Tez ruku secdelerim tez tez kımasıydı. Lekin secde rukularını, bütün rukularını, sünnetlerini müstehabdan joy joyga koyardı. Lekin kıska kıska sureli okuyordu. Adatta Peygamberimiz nafil namazlarda, hususen keçikli namazlarda uzun surelerde okurdu Bakara, Ali İmran gibi. Ama bir yerde kısa kısa sure okudur, yengil namaz okuyanlığı, yani, şimdi, yani tez okudu diyenimiz, yengil namaz kısa kısa okudular. Ve bir kala haddesine İbn-i Ebi Umar, kala haddesine Vakiyon, kala haddesine Kehmes ibn Hasan an Abdullah ibn Şakik, kala kultu li Ayşe'te razıallahu anh'a, akâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yusalli duha, kalet la, illa en yeci'e min mağibihi. Abdullah ibn Şakik'den rivayet kılınadı, o kişi dedi ki, ben Ayşe razıallahu anh'a, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem duha namazını okur mudular? Dedim. Şimdi Ayşe anamız yok. İlla meganem duran bir seferden keseler namaz, duha namazını okurdular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem seferden keseler adatta Mekke'ye kirişliğini duha peytteki doğurlardılar. Bana şu peytte gelip birinci kıladığın işleri mescidge kirip iki rekat namazı okurdular. Bana şunu seferden kegen de okurdu deyip Ayşe anamız bana şunu işaret kılıyordular. Bu hadiste Ayşe anamız yok dediler. Okumaz idi. Aldığın bir rivayette ise ha okurdu dediler. Bunu kendi düşünemiz deyse Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adetleri zuha namazını okurdular. Ama vakti vakti bile ise gahıda tarkılardılar. Üşe tarkıgenlerde hem bir müddet tarkıp gelirdi ki uşanı nazar tutup Ayşe anamız ettiler ki yok okumazdılar. Yani her daim onu tarkımazdan unga rioya qilgan holatda bir tekis o'qimasdilar. Vaqtida bir vaqt o'qirdilar, bir vaqt tarqib qo'yardilar, yana bir vaqt nima qilar o'qirdilar. Nimaga? Mana shu namozni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vafot ketgandan keyin mana shu namoz, duha namozi insonlar vojib bu Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har doim o'qirdilar, buni tark qilmasdilar. Mana shu uchun bu namoz o'qishlik vojib deb odamlar o'ylab qolmasligi uchun Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vaqti-vaqti bilan tark qilardilar. Osh onamiz ham mana shunga ishora qilib yo'q o'qimasdilar. Oldingi rivoyatda esa ha o'qirdilar dedi. Demak Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uni insonlarga farz bo'lib qolishligidan qo'rqqanligi uchun yoki bo'lmasa keyin insonlar buni bu farz yoki vojib namoz ekan, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unga doim
bardavom bo'lganlar deb o'ylab qolmaslik uchun uni vaqt-vaqt bilan taqib qo'yganlar, mana shuni o'zlari yaxshi ko'rsalar ham, lekin ba'zi amallarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qilishlikni xohlardilar, istardilar, lekin uni farz bo'lib qolishligidan yoki insonlar mana shundan bir qiyinchilik, mashaqqatga tushib qolishliklarini yoki insonlar bir fitnalanib qolishligidan qo'rqqanligi sababli ba'zi o'zi istagan ishlarni ham lekin qilmasdilarda, lekin unga ishora qilib ketardilarki, agar mana shu falon-falon narsa bo'lmaganda men shu ishni qilar edim deb aytib ketganlar. Vallohu a'lam bissawob. Va biqala haddasana Ziyad ibn Ayyub al-Baghdadi qala haddasana Muhammad ibn Rabi'a an Fudayl ibn Marzuq an Atiyyah an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anha qala kana nabiy sallallohu alayhi wasallam yusalli duha hatta naqula la yad'uha wa yad'uha hatta naqula la yusalliha. Bu hadis Abu Said Khudri radhiyallahu anhu'dan rivoyat qilinadi. U kishining mana shu rivoyati biz yuqorida aytgan gapimizni tasdig'i sifatida Imom Termiziy mana shuni chiroyli tartiblab berdi. Birinchi o'qirdi, 4 rakat o'qirdi, 6 rakat, 8 rakatni rivoyat keltirdi. Endi bu yerda yo'q, o'qimas edi deb Oysha onamiz rivoyatini keltirdi. Endi bu yerda Abu Said Khudriyning yuqoridagi ikkita rivoyatni jamlab, uni tafsilotini ko'rsatib beryaptiki, Abu Said Khudriy roziyallohu anhu rivoyat qilinadi, u kishi aytlarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zuhr namozini o'qirdilar. Hattoki biz o'ylardikki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu namozni endi tark qilmaydilar. La yadauha, ya'ni namozni hech qachon tark qilmaydi, mana shu o'qishlikni bardavom bo'lib ketaveradilar. Va gohida esa zuhr namozini o'qishni tark qilardilar, hattoki biz aytardikki, payg'ambar endi bu namozni qaytib o'qimasa kerak derdik. Ya'ni bir vaqtlar o'qirdilar va uzluksiz o'qib davom etardi, ya'ni bir vaqtlar tark qilib qo'yardilarda uni ancha vaqt o'qimasdan ketardi. Sahobalar endi bu namozni o'qimasa kerak derdi. Buni sababi yuqorida aytganimiz, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buni insonlar vojib deb o'ylab qolmasliklari uchun o'zlari vafotdan ketin yoki mana shu Alloh tomonidan bir insonlar farz bo'lib qolishligini qo'rqqanliklari uchun tark qilganlar, vallohu a'lam. Va biqala haddasana Ahmad ibn Manan qala an Husaym qala anbana Ubaydatu wa huwa ibnu Mu'attib an Ibrahim an Sahb ibn Minjab an Qarsa'in al-Dabiyyi aw an Qarza'ata an Qarsa'in an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yudminu arba rak'atin 'inda zawal ash-shamsi fa qultu ya rasulullah innaka tudminu hadhihi al-arba'ata rak'atin 'inda zawal ash-shamsi fa qala inna abwab as-sama'i tuftahu 'inda zawal ash-shamsi fala turtaju hatta yusalla adh-dhuhr fa uhibbu an يصعد لي في تلك الساعه خير قلت افي كلهن قراءات قال نعم قلت هل فيهن تسليم فاصل قال لا بو حديث ابو ايوب انصاري رضي الله عنه روایت qilinadi u kishi aytdilarki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam quyosh zavoldan oqqanidan keyin ya'ni peshin vaqti kirgandan keyin quyosh zavoldan oqib peshin vaqti kirgandan keyin 4 rakat namoz o'qishlikka bardavom bo'lar edi. Ya'ni har kuni peshin namozidan oldin 4 rakat namoz o'qirdilar. Ba'zilar aytishgan ekanki, bu peshindan oldin 4 rakatdan boshqa bir namoz ham deyishgan ekan. Lekin ko'pchilik ulamolar yo'q, bu shu peshindan oldingi 4 rakat sunnati deyishgan. Chunki peshin bilan zavoldan keyin peshinning orasida faqat mana shu 4 rakat namoz o'qilgan, undan boshqa namoz yo'q deyishadi. Yana Abu Ayyub Ansori aytdiki, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan mana shu haqida so'radimki, ey Rasululloh, albatta siz mana shu 4 rakat namozni peshin zavoldan keyin quyosh zavoldan oqqandan keyin 4 rakat namozni o'qishlikka bardavom bo'lasiz deb aytdim. Shunda payg'ambarimiz albatta osmonlarning eshiklari quyosh zavolga oqqandan keyin ochiladi. Mana shu yerda o'sha eshiklar yopilmaydi, hattoki peshin namozi o'qilmagunigacha. Peshin namozi o'qilib bo'linmaguncha osmon eshiklari ochiq turadi. Men mana shu vaqtda, mana shu soatlarda osmon eshiklari ochilgan paytda men uchun bir yaxshiliklar ko'tarilishligini yaxshi ko'rdim dedilar. Faqultu yana Abu Ayyub Ansori aytadiki, men mana shu namozda har bir rakatda qiroat bormi deganimda payg'ambarimiz o'zi ha dedilar. Yana Abu Ayyub Ansori aytadiki, men mana shu qiroat namozda
uni ajratuvchi fasl qiluvchi namoz bormi deganimda Rasululloh yo'q dedilar. Peshin namozidan oldin 4 rakat namoz borligi sobit ekanligi mana shu bobda ko'rinyapti, mana shu rivoyatda. Bundan oldingi bobda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ibodatlari haqida kelgan bobda ham Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam peshin namozidan oldin 4 rakat o'qiganligi va 2 rakat o'qiganligi har xil rivoyatlarda keldi. Oysha onamizdan 4 rakat o'qilganligi keldi. Mana bu rivoyat yana uni tasdiqiki peshindan oldin 4 rakat namoz o'qishlik borligini va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunga bardavom bo'lganliklarini tasdiqi mana shu rivoyatda. Yana bu namoz 2 rakat 2 rakatdan emas, balkim 4 rakatni bitta salomini 4 rakat o'qilganligi ham dalili kelyapti. Qultu hal fihinna taslimun fasilun. Ya'ni mana shu ikkita 4 rakat o'rtasini ajratuvchi salom bormi deganimda Rasululloh yo'q dedilar. Ya'ni 4 rakat uzmasdan kunduzgi namozlar 2 rakat 2 rakat deyilgan rivoyatni o'tdik. Lekin bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam demak 4 rakat namoz o'qiganliklari ham bor ekan. Demak o'sha umumiy emas. Kechqurun namozlar 2 rakat 2 rakat o'qilinadi. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 4 rakat 4 rakat o'qiganliklarini ham oldingi yuqori boblarda o'tdik. Demak mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 2 rakat 2 rakat o'qiganlar, 4 rakat 4 rakat o'qiganlar, 6 rakat 6 rakat o'qiganlar. Lekin bu yerda bu bob duho namozini bobiga to'g'ri kelmaydi hozirgi aytayotgan rivoyatimiz. Bu rivoyat peshin namozini rivoyatiga o'tib ketdi. Asl bizda o'tayotgan bobimiz esa duho namozi haqida ketayotgan edi. O'shaning uchun ba'zi shorihlar aytibdiki, bu bob o'z asli duho namozi ketayotgan bo'lsa-da, lekin mana shu peshinda 2 rakat 4 rakat haqidagi rivoyat esa bu bobga mos emas. Ba'zi nusxalarda mana shu rivoyatlar yo'q ekan. O'shaning uchun bu ba'zi nusxa ko'chiruvchilar kotiblar tomonidan esa chalkashlik bo'lib qolganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kunduzgi ibodatlari to'g'risida kelgan bobdan esa mana bu hadis bu yerda ajralib chiqib qolgan deyishgan. Buni qadimgi nusxalari bilan solishtirilganda ba'zi nusxalarda mana shu rivoyatlar zuho namozining oxirida mana shu rivoyatlar yo'qligi mana shuni isbotini bergan. Demak, bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning duho namoziga aloqasi yo'q, balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnat nafil ibodatlari va kunduzgi ibodatlariga tegishli bo'lgan rivoyat. Abi qol akhbarani Ahmad al-Marin qala haddathana Abu Muawiyah qala haddathana Ubaydatu an Ibrahim an Sahb ibn Minhab an Qaza'ata an Qarsa'in an Abi Ayyub al-Ansori radhiyallahu anhu ani Nabiy sollallohu alayhi vasallam nahvahu. Bu rivoyat ham yuqoridagi hadisning ma'nosini takrorlaydi. Abi qala haddathana Muhammad ibn Musanna qala haddathana Abu Dawud qala haddathana Muhammad ibn Muslim ibn Abi Waddah an Abdul Karim ibn Khuza'i an Abdul Karim ibn Jazari an Mujahid an Abdullah ibn Sa'ib anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yusalli arba'an ba'da an tazula ash-shams qabla az-zuhri wa qala innaha sa'atun tuftahu fiha abwab as-sama'i fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salihun. Bu hadis Abdullah ibn Sa'ibdan rivoyat qilinadi. U kishi aytadiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam quyosh zavoldan oqqandan keyin 4 rakat namoz o'qidilar. Bu peshin namozdan oldin quyosh zavoldan oqqandan keyin 4 rakat namoz o'qidilar. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, albatta mana shu 4 rakat, albatta mana shu vaqt bu osmon eshiklari unda ochiladigan bir vaqtdir, soatdir. Men mana shu soatda solih amallar men uchun osmonga ko'tarilishligini yaxshi ko'rdim dedilar. Va bi qala haddathana Abu Salamata Yahya ibn Khalaf qala haddathana Umar ibn Ali al-Muqaddami an Mis'ar ibn Kidam an Abi Ishaq an Asim ibn Damra an Ali annahu kana yusalli qabla zuhr arba'an wa dhakara anna Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kana yusalliha 'inda az-zawali wa yamuddu fiha. Bu hadis ham Ali roziyallohu anhu rivoyat qilinadi. Annahu kishi Ali roziyallohu anhu aytadiki, yusalli Rasululloh sollallohu alayhi vasallam peshin namozidan oldin 4 rakat namoz o'qirdilar. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu peshin namozidan oldingi 4 rakat namozni esa zavoldan keyin o'qiganligini va uni uzun qilib cho'zib o'qiganligini zikr qilganlar. Demak, hozir o'qigan oxirgi 3ta rivoyatimiz, 4ta rivoyatimiz asl bu bobdan emas ekan, balkim Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ibodatlariga tegishli bo'lgan bobdan ekan.
Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duho namozi haqidagi bob mana shu yerda tugadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duho namozini o'qishlikka ko'pincha g'oliban ko'pgina vaqtlarda bardavom bo'lganlar va mana shuni Abu Hurayra radhiyallohu anhu ga ham vasiyat qilgan. Va bu duho namozi haqida kelgan rivoyatlar mutawatir darajasida 14 ta sahobiydan rivoyat qilingan. Demak, buni o'qishlik sunnat bo'ladi. Va mana shu imkon qadar mana shunga inson bardavom bo'lishi kerak. Ba'zi bir rivoyatlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keladiki, insonda har bir bug'ini uchun sadaqa bor dedilar. Insonda 360 ta bug'im bor va bir kunda inson har birta bug'ini uchun 360 ta sadaqa qilishi kerak dedilar. Shunda ba'zi sahobalar aytdilarki, bunga biz hammamiz qodir bo'lamizmi? Qaysi birimiz bunga qodir bo'lamiz deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, kimiki bir kunda mana shu kunda duho namozini o'qiydigan bo'lsa, mana shu insonning har birta a'zosini bug'inlari uchun sadaqa bergan o'rniga o'tadi dedilar. Ya'ni inson bir kunda mana shu duho namozini o'qiydigan bo'lsa, 260 ta sadaqa berganda savobiga erishadi. Demak, inson mana shu duho namoziga bardavom bo'lishligi bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatini mahkam ushlagan bo'ladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vasiyatiga amal qilgan bo'ladi va har birta bug'inidan o'zining ustidagi sadaqa berishlik vazifasini ham bo'ynidan soqit qilgan bo'ladi. Vallohu alam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.